Akalar, bismillahir rahmanir rahim. Damas qatorda yuribmiz, Andijon mashina bozoridamiz. Sizlarga birinchi sortlar maloshni svetda Damas 2 ko'rilarchi. Necha 2600 dedingizmi akam? Kraskasi qanaqa buni? Do'stlar, bu tomonda Krelo'da bor ozgina. Yurgani qancha? Of savdo aytir magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Melaksizdir, semirtiradigan yo'llarga aksiyani bombas 900 rubldan qilib olganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qilib olganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zarar shayni bermaydi go'ni bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balsherniy babi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda Optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Tanasida ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarni zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqinglar. Nodir aka yurgani qancha akam? 420 ming yurgan do'stlar, oldiga mana buni qanga kojin nafshikalar qilib qo'ygan, hamda balonlarni ham ko'ryapsizlar, holatini, kalpaklarining ko'rinishi va avtomashina mana sizlarga salonlari. Linonim polik, sideniya chexol, chiqib tushish joylari, kojinli ban, eshiklarimiz qop qora afshibka. Va do'stlar, ko'ringlar. Barlari, verxni barlari, motorda rasxod bormi akam? Qadavoy, korobka. Mostovozchi. Korobka most, hammasi zo'r, muammo bo'lmaydi. Va do'stlar, mana sizlarga temir metan gaz balon holati ko'rinishi. Avtomashinaning orqa tomonini ham kam deganlarga pol qismlarining holati. Pollari do'stlar, ko'rinishi va bu tomondan ham ko'rinish pol qismlari yaxshi. O'ng tomonini kam choqlari deganlarga ko'rib bahosini berasiz. Narx qancha buni? Narx 4600. 4600 kami bor. Ozmoz o'z beramiz. Variantga beramizmi aka? Yo'q, 2.5 ming o'zi bank to'liq oladi. Benzin yuradi mashina? Yo'q, benzinga yuraveradi, gazga yuraveradi, 2.5 ming puli borga bankini gaplashamiz. Bo'laveradi aka, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 782 4434. Bozoringiz bersin. Menga qaray, men gapiraman, gapimni olasizmi, olmaysizmi? Qo'yib olib men gapira olaring endi aka. Men to'rt oyga qarab dehqon tarafdan bo'ldi, Paxtaobod tayyorlangan mana. Bizimiz Paxtaobod, biz ham o'tib qaraylikmi? Men qaray aka, 38 qo'yasiz. Eshiting, men gapimni ostaqolib bersin. Xursandmisiz? Ana. Nechani qo'yib ketib qoladi men? Qarshisi bor, olib berganim yo'q. Qarzim ko'payib ketib qoladi uni. Aka, sizlar shunday arzonga olaverasizlar. Bitta yuruvdingiz orqalaringiz 38 pul edi. Bunday yuroy abaroy 38 pul. Dehqonlik ham bir arkilar yuruvchilar bor senda. Men aytganim bering desa oling. Yo'q, ha beraman, oldan qo'ymayapti. Hali to'g'risida faqat ehmay. 38 bering desa oling. Xursandmisiz? Bering endi. Dehqon mazasi. Odam gapini olyapti. Shay, xursandmisiz dehqon tarafdan bo'lib qo'ying aka. 50 so'm o'tib beraylik uka. 50 so'm. Aka o'zi. 50 so'm farq qilyapti xolos, 38 pul beryapsiz, 50 dollar o'tsiz. 39 olami, 150 dollar farq qilyaptimi? Senga-da 38 aka. Ukajon, shu meni gapim olinglar. Sizlarga sotim kelyapti. Uka, biz ham buta qaralaymiz. Berat, butun mahalla gapim olgan, nima siz olmaysiz? Qo'shing beramiz. Xudo xolisi, qulimiz aka, barakalar. Ha, keling uka, siz menga keling. Achki o'tiring menga. Bo'pti, o'tiring aka siz menga. Aka bittaga sizga. Uka, ismingiz nima? Hamidulloh. Hamidulloh. 39 ga beramiz. Xursand bo'lasizlarmi, Hamidulloh? Meni gapimni olinglar hammanglar, yaxshi bo'ladi. Maslahatingizlar bo'lsin deb turib, 2007 Paxtaoboddan uylandim deb vaqtdan qolib. 39.
Endi bo'ladi uka. Uka, sizni, sizni hurmatingizdan beri boryapmiz. Uka, Yeni gapimni oling 38.5 sizlarga. Bo'ldi $25 bo'lishardi. Bor baraka. Yarim demadim. $25 bo'lishardi. Sizlar yurtimli deb yarimga beryapti. Uchta detal bor. Uchta detalda kraskasi bor 2009-yil ishlab chiqarilgan Maloshni svetda Damas 2. Hop, yurgani qancha buni? 479.000 yurgan. Qayerdagi mashina? Xo'jaobod. Hoca Obod 479.000 yurgan. Balonlarni ko'ryapsizlar, kirlarining holati hamda avtomashinaning ichki salonlari. Endi uni ham chiqib tushish joylari, sizinchi xol, afshipka mana bunaqangi hamda do'stlar, ko'rinishi magnitofon, torpeda holati. Orqa tomonidan ham mana sizlarga stoyka afshipka patologlari yaxshi. Nima gap ukam? Motorda rasxod? Yo'q. Xadavoy? Yo'q. Korobka? Yo'q. Mostovozchi? Bilmayman, bilmayman. Benzin yuran mashina? Yursa ham kerak, yuradi. Charm xo balonlarini hurmatli akalar, ko'rasizlar holatini, hamda avtomashina mana sizlarga ko'rinishi. Xo'p, nech pullar haytayapsizlar bugun o'z? 5000 ozgina kami bor. Variantchi variant. O'y, uzr to'g'ri. Variant ham bo'laveradi. Barterchi. Barter ham bo'laveradi. Barter ham bo'laveradi. Do'stlar, ko'ringlar holatini mana sizlarga pollari. Nech pulga bermadingiz o'zi ukam? To'g'risini ayting. 4000 ga bermaysiz. Variantga 1000 puli borga berasizmi? Yo'q. Nech pul borga? Biraz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-li. 412. 73. 93. 93. Bo'ldi ukam. Mozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, variantga ham olib ketaveramiz. Telefon qilinglar, bemalol mana sizlarga avtomashina. 100% deyavering. 2009-yil ishlab chiqarilgan. 100% kraskasi bor. Yurgani qancha? Yurgani 260.000 bo'lsa kerak. 360.000 yurgan, hurmatli vatandoshlar, bu ham Maloshni svetdagi Damas 2 holati va bu tomondan ham ko'rinishi. Nima deysiz? 600.000 yurgan ekan. 600.000 yurgan. Motorda rasxod bormi? Yo'q, rasxod yo'q. Xadavoy korobkachi? Xadavoy korobka zo'r, rasxoti yo'q, mos zo'r, chexol bar, orqa tomon stoyka, shipka, patolog, magnitofon, torpeda holati. Bo'laveradi. Qayerda ko'z mashina ki? Shahrixon. Do'stlar, Sharxonning mashinasi ko'rinish holatini ichki salon patologlari ham joy-joyda. Xo'p, mana kalonkasi, Pioner. Verni barlar hammasi joy-joyda. Xo'p, balonlarni orqa tomonini ham ko'rsatasiz sizlarga. Balonlar 65 talik temir metan. Hamda do'stlar, ko'rinishlari mana sizlarga. Pollari, ko'rinishi va bu tomondan ko'rinish pol qismlari, o'ng tomon holati ukam deganlarga mana. Pichoqlarni ko'rinish holati. Voyki, nech pullar xatyapsiz? 4000 kami bor dedi. Variantga berasizmi? Yo'q. 4000 kami bor. Bankga beramiz. Variantga berilmaydi. Shtir sanaganga arzonroq berasiz. Shtir sanaganga jo'roq beraman. 31-32 ga yetmaydi. 36 ga beraman shtir sanaganga. 36 shtiriga ketdi. Nomerni aytib qo'ying. 93-li. 319. 68-71. Bo'ldi, hisob bo'ling, mazoringiz bersin. Xo'p, do'stlar, bitta joyda kraskasi bor, 2007-yil ishlab chiqarilgan Damas 2 Maloshni svet to'rtoqlar, 12 razmer balonlari bilan mana krila, parok holatlarining ko'rinishi. Yurgani qancha buni? 271.000. 271.000 yurgan. Bo'laveradi. Qayerdagi mashina? Bog'shamol. Akanni ko'rtoqlar, chiqib tushish joylari yo, linonim sidene chexol ana sizlarga holati. Aka, o'zingiz nomingizdan bu? O'zim nomimdan. O'zingiz qayda yurgan? Dehqonlardan.
Mana akalar, ko'pchilik dehqon, dehqon so'rayapti-ku, mana akalar, bozorda dehqonlar ham bor. Buni deb hamma videoda yozib tashlamanglar, hamma mashina purish olib ketdi deb. Aka, benzinga yuradi mashina? Gaz, benzinga yaxshi ham bo'ladi. Benzinga ham yuradi, gazlari ham bor, xohlasizlar. Mana holat ko'rinishi, patologlarni ham joy-joyda. Do'stlar, 65 talik temir metan, balon kiyaning holati, hamda avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinishi. Mana akalar. Bemalol telefon qilaverasizlar dehqondan menaman deb niyat qilib qo'yganlarga. Qani orqa tomoni pollari nukam deganlarga ko'rinishlari pollari va bu tomondan ham ko'rinish holat pollari choklari nukam deganlarga chap tomondan ko'rinishi chok qismi. Narx qancha aka buni? Narx qancha voy voy boy aka? Narxi 4.5 kami bor. Variantga beramizmi? Yo'q, narxi Naqd pulga. Nomeringiz aytib qo'ying. 99. 478. 478. Mahmudjon. Mashin tomini qilib qo'yganman deyapti. Holati ana ko'rinishi. Endi Lubov sanoat kelasizlar, tekshirib olib ketasizlar. 12 razmer balon. Aka, qayerdagi mashina? O'zingiz haydab yurgan mashina. Ana do'stlar, ko'rinishlari, salonlarning holati. Nomingizdan o'zingiz. O'zlarining nomida dehqondan. Motorda rasxod bormi? Yo'q. Hadoy karobkachi. Most ovoz bor xolos. Qolgan joyi yaxshi. Linolim klasslar o'rtoqlar. Boylar tashalgan, hamda avtomashina mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishi. Benzin gulan benzinga? Benzin gulmaydi, gazi bor, pollar ko'rinishi va bu tomondan ko'rinish pollari. Ko'ng tomondan akalar mana stokalarning holatlari. Yaxshi. Ichki salon patologlar. Afshipka. Nech pullar xatyapsiz? 4.5. Variant qachi? Yo, variant yo, naqd. Barterchi, barter. Yo, barter, mashina oldi, shunga sotyapman. Ammo lorat akam, naqd pul, to'rt pasta bitamishtiriga. Ha, bitta. Nomeringiz aytib qo'ying. 380 2777 kodi bilan o'rtoqlar, to'rni pas ulkan bitkiz beraman deyapti. 2007-yilgi Damas 2. Qo'yib sotildimi aka? Aka, sotildimi bu? Nech pul? 34 edimi? 34 aka, 4 oyga dedi shu 99-yil atrofida. 34 bilan men 6 oyga narsa qildim. Umidjon aka, nima gap aka? Charchamayapsizmi? Tuzimiz sizga bo'lyaptimi? Nima yangilik bor bizo bu nochilarga? Ikkita mashinam bor. Mashina kelasi? Yo'q. Nariga. Mashi bilan monosi. Uchalasini olib boraveramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Yili nechchi mononi? Mononi yili nechchi aka? Kraskasi? Kraska mana. Oy kapalari atmo. Aha. O'ziniki. Aha. Mana listi yengil. Sachilgan, yengil udaroqga mana shu listni o'zini qo'ygan. Aha. Endi qo'ygan joyi toza chipcha petno, mobola chiqib qolish mumkin har bir. Gap yo'q. Yurgani qancha? 84 000 yurgan, hurmatli do'stlar. Mana sizlarga ko'rinishi linonim, polik, eshiklari mana bunaqangi qop-qora afshipka ko'rinishni. Tamkiratlargacha bor o'rtoqlar, ichki salon, patolog, stoyka afshipkalari, verxni barlari ham bor mana do'stlar. Ko'rasizlar va bu tomondan ko'rinish. Motorda rasxod bormi? Yo'q. Xadovoy karobkachi. Bo'ldi, aka, o'taman xolos. Xadovoy tiniq. Kamchiligi yo'q mashinada. Kamchiligi yo'q mana, radmot. Mana do'stlar. Mana yerlardan ko'raveraman mana mostoqlar. Bemalol aloqaga chiqasiz. Mashinalarda plombalarda turibdi. Hech qanday gap yo'q. Aka, naqdki nech pul deyapsiz o'zi buni? Endi bozorda rasa bo'lsa 6200 nima mashina? Ha. Nasiy 6 o'ynayman, 3500 puli bo'ldi. 3500 puli borga nasiga ukam kelishaveramiz deyapti. 6 oygacha berib yuboraman demoqdi akamiz. Ko'raverasizlar holatini, bemalol telefon qilasizlar. Ana sizlarga avtomashinaning holati. Bo'laveradi akam, barterchi, barter. Barter ham kelishaveraman aka. Buni ulab qo'yinda mashin. Barter ham kelishaveramiz o'rtoqlar. Keyingisi buni yili nechchi? 2020 top toza. 70 000 yurgan. Buni nech pul puli borga berasiz? Yo, buni uyga naqd pulga beramiz. 1.5 mondasiga beramiz. Bu gumon olib turibdi. Avtobusni motorni qo'ydi mana. Mana o'qib qoldi tayda mana. U avtobusni o'qib qoldi buni. Ha. Nech pulga baraka qilsam $200 pul o'tib beraman. Motorga boring. Eshitdinglar o'rtoqlar.
Neç pulga baraka qilsak, pulidan 200 dollar o'tib beraman. Motor uchun. Agar o'zim qilib tashkilatgan bo'lsam 7,5 mingga tortadi mashina. 2 ta bu. Mana, hozir shu turishda necha pullar qaytyapsiz? Hozir shu turishga bilmayman, 7000 deyapman endi. Maslahat qilamiz. Maslahatlashamiz. Nomeringizni qaytarib qo'ying. 94 li. 437. 02. Qaraq, 2 akalar mana shuni screenshot qo'yinglar. 3000 puli bor uka jonim deyapti. Variantga, nasiga o'ynab tashlaymiz. Aloqaga chiqinglar. Bo'ldi, sog' bo'ling. Hop. Sotildimi? Necha bo'ldi aka? Ketdi mana. Anjaninglarda bular, Qo'qonlilar bo'lsa to'xtardi, bilib qo'yarsizlar. Aka, yili necha buni? Buni yili 19-20. Kraskasichi? Kraskasi yo'q toza. Yurgani qancha? Yurgani 129. Yurgani 129 ming o'rtoqlar, kraskasi yo'q toza. Qayerdagi mashina? Asakaniki. Nima saqichi yopishgan ekan? Asakani mashinasi akar, balonlarni ko'ryapsizlar holatini, gazlari bor. Bunda darvoz shunki, metafon signalizatsiya hamma yo'q bo'ldi. Kamchiligi chi kamchiligi? Yo'q kamchiligi. U yomon qizga tutib, bu do'stlar, bermang metafon, bu holat, bar, orqa tomon patolog. Ular uchun ham kamchiliklari yo'q. Pullari bilan. Oo. Guppisatib yuraverasiz. 129 ming yuring. Bo'ldi, agar polini ko'rsatib qo'ysam tamam. Generalni berasizmi? Mana do'stlar, sizlarga gup-gup etib yumbillatib yuraverasizlar. Hamda avtomashinaning o'ng tomonidan stoykalar holati, patolog, afshipka, chap tomonlar ko'rinishi. Nech pul aytyapsizlar? Buni naqd pul bo'lsa 7600 ga berib yuboraman. Variantchi? Bank bo'ladi. Bank. Barterchi? Barter. Barter yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 li. 760. 83-24. Olib ketinglar akalar. 2019-yil ishlab chiqarilgan kraskasi ikkala yonida chepcha bor ukam deyapti. Holati sizlarga Damas 2 akalar, mana ko'rinishi. Yurgani qancha edi buni? Ketib qoldi hoja aka do'stlar, 13 razmer balon, yap yangi balon devo kalpaylar bilan. 100? 4000 yurgan o'rtoqlar. Qayerdagi mashina? Xullas kamchilik yo'q mashinada. Javob kamchilik yo'q. Damkratini ham, kuluchini ham sotib bergan o'rtoqlar. Ana sizlarga chexollarni ko'rinishi, salon, bu tomon patologlarning holati. 2019. 6200 beryapti. 6200 naqd berishdimi? Ha. Bermayapsiz. Necha qolsa beraman. Jinday qolsa berasiz. Variant so'rasachi. Variant yo'q, naqdga beraman. Variantga yo'q, naqdga beramiz do'stlar. Qo'llarini qarang, tinda holati hamda o'ng tomondan ko'rinish holatlari, ichki salon va bu tomondan ham holat ko'rinishi. Bugun mo'jiza. Chempionda chepchekilaskas, oldar qolasiga bor ekan. Go'yonda bor. Nech pul? A, nomeringizni aytib qo'ying. 99 li. 905. 0100. 0100 do'stlar, ikkala yonida kraskasi bor, 2019 62 qilishdi, bermapti. 20 dan ham ko'rsat deganlarga akalar. Tozasi, kraskasi toza, 13 razmer balon. Yurgani qancha buni? 115 ming. Qayerdagi mashina? Andijonlik. 115 ming. Dokumenti bitib turadi aka, muammosiz. 2 marta bitadi. Barter qilib o'ramizmi? Kelisi barter ham qilib o'ramiz. Variantchi variant. Variant ham qilib o'ramiz. Video registratorlargacha bora o'rtoqlar. Variantga ham gaplashaveramiz, naqdga ham gaplashaveramiz. Barterga ham gaplashaveramiz, tozasidan, yili yangisidan, svejisidan o'rtoqlar. Zakaz qilganlar mana sizga holati. 65 talik demoqchi edim, endi orqa tomon ko'rsatma qo'yib, baribir yap yangi bo'ladi. Naqqa necha pul deyapsiz aka? 7800. Ozgina o'tib berasiz. Variant necha pul bo'lishi kerak? 5000 pul bo'lishi kerak. 5000 pul bo'lishi kerak. Muddat necha oyga? 6 oy. Nomeringizni ayting. 99. 99li. 434. 434. 2181. 2181. Rossiyada jiyanlarim bor mening. Gap yo'q. Jiyanlarim. Aha. Chaqchamayapsizlarmi? Soqqani bosinglar deb qo'yinglar. Bosinglar, qop to'ldirib tezroq kelinglar. Eshitdinglar o'rtog'ona? Beraveramiz. Jiyan, tog'ingga suyan degan. Telefon qilib turinglar tog'ingizlarga. Sog' bo'ling.